Ko'plar so'raydi bizadan, nimaga sizlarni klientinglar ko'p deb. Hozir sizlarga bitta narsa bilan isbotlab beraman, nima uchun bizani SSM klientlari ko'pligini. Shartta tikib bozorga olib borib sotmaymiz. Biz bunga har bitta detalda eng katta ahamiyatlarimizni beramiz. Nafis ranglar jilosi. Xaridingiz uchun rahmat, siz eng yaxshisiga loyiqsiz deb yozib qo'yganmiz. Uncha bu kamera sizlarga yetkazib bera olmaydigan darajada eng сочный elektr toshimiz. Xohlagan rangingizga ursangiz, o'sha rangga to'lanadigan tosh. Bunaqa tosh man birinchi marta ko'rishim. Yumshoqqina, mayingina, даже аллергичный ayollarga ham bemalol tavsiya qilaman buni, chunki umuman hech qanaqa qichittirmaydi, badaninglarni chaqmaydi, chunki shunaqa ayollar ham bor, insonlar ham bor. Toza xb bambuk, qarmaydi, to'kilmaydi и tizzalari ham chiqib ketmaydi. Даже tikkan qizlarimiz ham mazza qilib tikib yuborishadi. Bitta ushlab ko'rgan klient уже biladilar, nimaga bizani SSM klientlari ko'pligini. Klientlarimizni o'zlari aytishsin, mana bitta ustinglarga SSM kiyimlarini kiyib olsanglar, so'ramagan odam o'zi ham bo'lmasa kerak a. O'zinglar yozinglar kommentariyada, hamma so'raydi-ku, to'g'rimi?